bismillahi rohmanir rohim qoim dard va davo kitoblarini sharhida davom etyapmiz bugun kitobimizni kitaplarımızda... yakunlashga harakat qilamiz oxirgi mavzu kitobdan bugungi sana o'n beshinchi iyun ikki ming yigirmanchi yil ashqunnisa salasatu aqsam degan mavzuga yetib kelgan ekanmiz ayollarni yaxshi ko'rish uch qismga bo'linadi ya'ni bir o'rinlarda ma'qul bir o'rinlarda noma'qul har xil holati bor birinchi ko'rinishi ibodat va toat ko'rinishidagi ishq ya'ni ayollarga bo'lgan ishqda shunaqa turi bor ibodat bu kishi masalan xotinni cho'risini yaxshi ko'rishligi ya'ni halol halolini bu toat ibodat bo'ladi bandaga foyda bu chunki shariat nikohni halol qilgan maqsadga chaqiradi bu agar toat bo'lmasa shariat nimaga halol qiladi uni shariat halol qilgan narsa hammasi toatga borib taqaladi masalan o'shandan farzand ko'payadi yaxshi ko'rgandan bir biriga ya'ni ularni foydasi tegadi va hokazo va ko'zini tiyadi mana deyapti yaxshi ko'rgandan boshqaga qaramaydida qalbini ahlidan boshqaga intilishdan tiyadi ana yani bu narsa shuning uchun ham bunaqa oshiqlar olloh huzurida ham odamlar huzurida ham maqtalingan oshiq deyiladi shuin uchun ham hech kim uyalmaydi bundan masalan bir begonani yaxshi ko'rib qolsa hamma uyaladi lekin hech kim xotinni yaxshi ko'rib qolganidan uyalmaydi yoki yaxshi ko'raman deyishlikdan kerak bo'lsa haligi xotinini dadasi oldida ham uyalmaydi u narsadan xotinini akalari oldida ham hech kimdn <imle> uylmaydi lekin bir begonani yaxshi ko'rib qolsa shunaqa qilmaydiku uyoladi undan xullas mana shu turdagi ishq maqtalingan ikkinchi ishq olloh tomonidan yomon ko'rilgan ishq bu ollohni rahmatidan uzoqlashtiradigan bandaga diniga ham dunyosiga ham zarar bo'lgan ishq bu murdonlarni yaxshi ko'rib qolish murdon degani soqoli chiqmagan yigitchalardir bu endi haligi avval zamonlarda bo'lganda aytdikku hop hozir ham bor hozir faqat mana bu bachavozlar ya'ni erkak erkak bilan bilanqli yurishganligi nodir holat ya'ni lekin avvalgi zamonda ko'p uchragan sababi aytdik ayollar yo'qligidan yaxshi ko'rishga ayollar bo'lsa ham unga yetishish qiyinligidan haligi o'spirin yigitchalarni yaxshi ko'rib qolaverishgan chunki soqoli chiqmagan haligi o'n uch yosh o'n ikki yosh yigitchalar qiz bolaga o'xshaydida oppoqqina bo'lib uni qaddi qomati ham shu endi yetilgan qizga o'xshaydi ana shu uchun o'shalarga yaxshi ko'rib qolish ko'p uchragan avvalgi zamonlarda kimdir buni hozir eshitsa bu yo'q narsaku deb o'ylashligi mumkinda avval ko'p bo'lgan bunaqangi baloga mubtalo bo'ladigan odam ollohni nazaridan tushgan odam bo'ladi o'zi bo'ladiozpti ollohni eshigidan haydalgan odam bo'ladi qalbini ollohdan uzoqlashtirgan odam bo'ladi ya'ni u rostdan ham bir fitratdan buzilishda u bu ollohdan eng katta insonni to'sib qo'yadigan narsa mana ba'zi salaf solihlar aytar ekan agar olloh agar banda ollohni nazaridan tushsa olloh uni o'sha o'spirinlar muhabbatiga mubtalo qilib qo'yadi bu ollohni nazaridan tushganligini alomati odamni ya'ni haligi yosh bolalarga tegichoq'lik qilib o'pib ularni erkalatib hasa boaa deydi aslida bolada deb erkalatmaydi u shahvoniy erkalatayotgan bo'ladi uni mana shu muhabbat lut qavmiga olib kelgan baloni olib kelgan narsa shundan chiqqan ya'ni ana shu yigitchalarni yaxshi ko'rib keyin kattasini ham yaxshi ko'radigan bo'lib ketgan chunki uni yoshligida yaxshi ko'rib qolgandan keyin katta bo'lgandan keyin ham yaxshi ko'raveradi uni shu mana shu lut qavni amali shundan kelib chiqqan yani. ular ana shu ishqdan ularga kelgan hamma balo olloh yani oyatda aytgandek ular shunchaki haligi bachabozlik ki, qiladigan odamlargina emas bachabozlikka oshiq odamlar bo'lgan ular shu uchun olloh qur'onda aytadi mana hijr surasini yetmish ikkinchi oyatida lut alayhissalomga umringizga qasamki ular mastligida ko'r bo'lib yuribdi qalbi ularni deydi ana shu ularni olloh mastlikda yuribdi ko'rnamay bo'lib yuribdi bular deganligi de shunchaki u shahvoniy narsa bo'lmagan ularda haqiqiy erkaklarga erkaklar oshiq bo'lgan shuning uchun olloh ularni mast bo'lib yuribdi deyapti va ko'rnamayligida izg'ib yuribdi ya'mahd aytdikku qalbi ko'r bo'lib yuribdi degani bu kasofat davoning dardning davosi bu ya'ni e, mushkul dardning davosi muqallibul qulubdan yordam so'rash ya'ni ollohdan madad so'rash kerak men ollohga duo qilib yordam ber deb agar odamni qalbida olloh gunohdan qutulishga harakatni ixlosni bilsa qutqazadi mana mə bunga dalil yusuf alayhissalom olloh bildi u kishida haqiqatda qalbida gunohdan qochish bor moyillik emas qutqarib oldimi qutqarib oldi olloh va ollohga rostakamiga iltijo qilish kerak ya'ni menga yoqmasa ham bir ishlar bilan meni shundan burib qo'y ana yani, shu ishdan deb odamga e, odam ollohga rostakamiga ge iltijo qilish kerak faqat bu gunohda emas hamma gunohda o'zi shunaqa va zikr bilan mashg'ul bo'lish kerak albatta zikr bilan mashg'ul bo'lsangiz ollohga yaqinlashasiz sizdan shayton qochadi keyin sizni shayton vasvasa ham qilmaydi misol uchun aytdikku siz bitta gunohni qilib qo'yingda oradan keyin shunaqa zikrlar istig'forlar toatlar sadaqalarni yog'dirib yuoring orqasidan shuni gunoh qilib qo'yganingizdan keyin buni ko'rgan shayton sizga u gunohni qildirganiga pushaymon bo'lib ketadi a bu gunohni qildirmasam yuruvdi tinchgina deydi ibodat qilmang shu bitta gunohni qildiruvdim bunga endi buni ortidan qilgan ibodatlarini qara uni deydi ana shu uchun keyin shayton sizdan uzoqlashadi bunga gunohni qildirish ham bir balo ekan unga deydi u orqasidan undan ko'p qilib savob qilar ekan deydi ana shu uchun odam gunoh qilsa ko'p zikr qilish kerak ko'p sadaqalar masalan o'shanda o'shandahaligi shayton undan umidini uzadi ya'ni va ollohni muhabbati allohga yaqinlik bilan evaz qilish kerak ya'ni halignaqangi o'sha yigitchalarga yoki bo'lmasam o'sha ayollarga oshiq bo'lganni o'rniga allohga muhabbat allohga yaqinlikni evaz qil o'tgan darsda aytdikku o'rnini bosadi hamma narsani va bu ishq ortidan kelib chiqayotgan og'riqlarni tafakkur qil ya'ni o'yla nima bo'ladi uni ortidan nima foyda bor unga uylanib bo'lmasa o'ylash kerak o'shanaqa narsalarni va bu lazzat o'tkinchiligini va bu lazzat o'zidan keyin boshqa lazzatlarni yo'q qilishini ya'ni odatda erkakka muhabbat qo'ygan erkak ayolga muhabbat qo'ymay qo'yadi xotin olsa ayolga yaramay ham qoladi aksi ham xuddi shunday ayol ayolga muhabbat qo'ysa erga tegmaydi erga tegsa ham erga ham muhabbat qo'ymaydi bu o'zi bilan o'zi shundanda hozirgi kunda masalan erkak erkakka uylanayotgani ayol qurib ketmaganku aslida ayol ayollar bilan turmush qilyapti ayol erkak qurib ketmagan aslida nima bunday qilyapti ular desangiz erkak erkak bilan ayol ayol bilan yuravergandan keyin u haqiqiy lazzatdan mahrum bo'lib qoladi yani masalan erkak ayoldan ayol erkakdan oladigan lazzatdan va buni ortidan qancha mahbublaring ketadi seni shu uchun ya'ni butun jamiyatni ichida haligi chiqindiga aylanib qoladi unaqa odam hamma yomon ko'radi uni isqir deydi odamlar jirkanadi undan qancha ota onasi voz kechib undan kerak bo'lsa ahli oilasi bo'lsa ahli oilasi bola chaqalari qancha mahbublardan ayriladi odam bitta o'shanga erishaman e va qancha yomonliklar undan katta ya'ni u erishayotgan muhabbatidan qancha <muchabbit> katta yomonliklar hosil bo'ladi agar inson nafsi ana shu narsaga qadam qo'ysa shuni ustun ko'rsa shunga qaramay ya'ni, yani, yani hozir aytdiku tushuntirsang nafsingga qancha zararlar kelib chiqishini bitta shu mahbubga erishaman deb qancha mahbublardan mahrum bo'lishingni tushuntir dedi agar shunga qaramay yo'q shuni istayman deyaversa nafsing nafsingga to'rttakbir ao janoza o'qib deyapti bu nima degani ya'ni o'libsan sen degani to'r bir <laughs> aytib <laughs> janoza <laughs> o'qish o'lgan <muchan> odamga bo'ladiyu agar seni nafsinga ham ana shuncha gapdan keyin ham shu baribir aytganidan qolmasa o'libdi o'zi nafsing va bilsinki balo uni qo'shab olibdi ya'ni ollohni katta balosi kutyapti seni boshqa chora yo'q endi shuncha gap agar kor qilmasa man. xullas mana shu ikkinchi turdagi ishq ya'ni mazmun ishq bu shariatda yomon ko'rilgan ishq uchinchi ishq bor muboh ish inson molik emas bunga ya'ni insonni qo'lida emas bu qanday bo'ladi bu nima muboh degani savob ham yo'q gunoh ham yo'q unga shundoq o'zini qarasak boshqa e'tiborlardan keyin gunohlar kelib chiqishi mumkin lekin shundoq shuni o'ziga qarasak savob ham gunoh ham yo'q masalan bir kishiga bir ayol sifatlanuvdi yoki shundoq uni tasodifan ko'rib qoluvdi qasdsiz bu uni qalbiga uni ishqi tushirib qo'ydi va bu ishq masiyat keltirib chiqarmadi ana shunaqangi ishq inson unga molik emas va unga jazo ham berilmaydi aytmoqchiki masalan bir erkakni oldiga borib olib qulog'ini qisdi bitta ayolda ha deb gapiraversangiz u bilan gaplashmagan bo'lsa ham yaxshi bo'lib qoladi gaplashgani yo'q u bilan qaragani ham yo'q kerak bo'lsa unga qulog'in qiz yaxshi ko'ryapdi uni ana shunaqa ish agar keyin insonda fahsh keltirib chiqarmasa deyapti shunda endi eshitganni yaxshi ko'rib qoladida odam yomon deyilmaydi deyilmaydiu muboho ya'ni yaxshilik yani ham emas yomonlik ham emas lekin nima kelib chiqadi shuni ortidan ana shunga qarab agar shuni ortidan mana faxsh kelib chiqsa yomonlik deyiladi uni o'zi emas uni ortidan kelib chiqqani uchun inson chunki bunda qasd qilmayapti yoki masalan shundoq ko'zi tushib qoldi bittasiga qasddan qaragani yo'q shunda ishqi tushib qoldi bu narsa yomon deyilmaydi chunki tasodifan ko'rib qoldi bir ko'raman degani yo'q edi uni mana shu ishq bu malomat qilinmaydi deyapti chunki inson unga qodir <laughs> emas va lekin bandaga foydalisi shuni ham daf qilish kerak xususan haligi -ke, erishishga ko'zing yetmasa masalan bir erkak xotin olishga ko'zi yetmayaptimi ikkinchi xotin uchinchi xotin nima kerak qulog'ini qizitib ko'zini qizitib miyasini qizitib o'sha xotinlar haqida gaplashaverish nima kerak hozir oldinda ikkita yo'l bor yo uylanishing kerak bo'ladi keyin chidolmay qolasan uf deb yoki bo'lmasa o'zing o'zing shu qiynab o'tirishing kerak keyin modomiki imkoniyati yo'qmi nima kerak qu'ruqqa uni ya'ni qulog'ini qizitib shuning uchun aytyaptiki insonga yaxshisi daf qilish kerak o'shanaqa narsani shunday xayoliga kela boshlaganda erishib bo'lmaydimi daf qil foydasi yo'q o'zingga foydali narsa bilan shug'ullan yoki masalan bo'ydoqlarga ham ha uylantirish kerak bu bo'ydoqni deb qulog'ini qizitaverishadi qarasangiz ha uylanishni işte o'zi ham istab yuribdi ni uylanolmay yuribdi nima qilasiz qulog'ini qiztib hozir tinchgina yurgan odamni endi hamma yotib borib shohlaydigan qilib qo'yasiz yuruvdi tinchgina shu paytgacha uni uylanishlik niyati bor o'zini ham lekin imkoniyati yo'q nima kerak uni qulogini qizitavurib ha uylantirish kerak buni uylantirish kerak deb haligi odat bo'lib qolganku bizda jamiyatda qulog'ini qizitaveradi o'tirib olib yoki oldida haligi xotinlar haqida gaplashaverishadi to'shak haqida gaplashaverishadi uni oldida o'tirib olib nima qiladi keyin uylanaman deb qoladi qiz bolalarda ham xuddi shunaqa oldida uni haligi er xotinlik gaplarini gaplashiilaversa ha erga berish kerak buni erga berish kerak deyaversa tinchgina yurgan qiz ham yigitga yaman qoladi shug uchun o'shanaqangi bir yoki mana yigitni maqtayversangiz uni oldida o'tirib olib bitta yigitni yaxshi ko'rib qolsa nima qilasiz keyin imkon bo'lsaku turmushga berishga yaxshi bo'lmasachi bekorga uni ovora qilasiz shu uchun ham mana uchrashtirishda ham yigit qizlarni ana shu narsani tushunib olish kerak hozir yigirmaga kirguncha turmushga chiqmayman deb yurgan qizni bitta yigit bilan uchrashtirib qo'ying dod endi turmushga chiqmasam bo'lmaydi deb qoladi buni aytmagan taqdirda ham o'ziga o'zi xafa bo'lib keyin haligi yig'lang'ichi bo'lib qoladi ana shunaqa chunki uchrashib ko'rdi bir marta ana shunaqa qilib uni haligi hayoli buziladi shuning uchun aytyaptiki imkoni yo'qmi daf qil foydali narsa bilan shug'ullan va o'shanaqa qilib yaxshi ko'rib qolsang ham ber ket birdan chiqib hammaga doston qilib men falonchani yaxshi ko'rib qoldim deb hali yetasanmi yo'qmi o'zingni hayot yo'lingni oldini olib nima qilasan qizlar shunaqa qiladi odatda bir yigitni yaxshi ko'rib qolsa yuragiga sig'dira olmay chiqib hamma o'rtoqlariga aytib chiqadi men palonchani yaxshi ko'rib qoldim deb ha falonchaga erisha olasanmi yo'qmi hali u senga uylanadimi yo'qmi ertaga quruqqa jamiyatni ichida nom chiqib ketadi bu qiz palonchani yaxshi ko'radi deb hech kim sovchilikka kelmydi keyi bunday sevgani bor bordi nima kerak o'zingni hayotingni yo'lini oldini olib yashir deyapti shu uchun yaxshi ko'rdingmi yashir o'g'il bola ham xuddi shunday palonchani yaxshi ko'raman deb hammaga gap tarqab ketsa ertaga unga kim tiyadi keyin uni sevgani bor deydi tiygan taqdirda ham keyin har ikki kunda birida uni xotini ham rashk kelib sizni sevganingiz bor ekan deb janjal urush o'shani orqasidan quvlagan ketib qolmyapti o'shani oldiga deb nima kerak shu uchun yashir deyapti shu darajada sevib qolgan bo'lsang ham yashir uni va iffatingni saqlab yur va bu baloga sabr qil olloh ana shunda senga savob beradi erishsang yaxshi erishmasang erishmaganingga ham savob beradi sabr qilsang agar fahsh qilmasang va sabr qilganing uchun senga olloh evaziga yaxshisini beradi va uni sabriga iffatiga qarab olloh va havoi nafsiga itoat qilishni tark qilganiga qarab ollohni roziligini olloh huzuridagi narsalarni ustun ko'rganiga qarab olloh uni evaziga unga yaxshirog'ini beradi deyapti ya'ni agar <laughs> e sen o'sha sevib qolgan taqdirda ham sabr qilsang yashirsang iffatingni saqlasang harom harjh qilmasang deyapti olloh sabringga iffatingga qarab yaxshisini beradi senga o'sha olloh uchun toatingga ya'ni havoi nafsingga itoat qilish qilganing uchun olloh uchun havoi nafsingga ergashmaganing uchun olloh senga yaxshisini beradi va ollohni roziligini ustun ko'rganing uchun va alloh huzuridagi narsalarni ustun ko'rganing uchun yaxshisini beradi xullas oshiqlar uch qismga bo'linar ekan yana boshqa qismlar endi bu yuqorida ayollarni yaxshi ko'rsa uch xil bo'ladi dediyu o'zi biri toat biri harom biri nima ekan u e, muboh ekan bir muboh ekan ya'ni endi o'zi oshiqlarni o'zi yana uch xil qismga bo'linadi deyapti ba'zi oshiqlar bor mutloq jamolni yaxshi ko'radi bu nima degani ya'ni uni bitta bir yaxshi ko'rgan ayoli yo'q qayerda chiroyli ayol bo'lsa yaxshi ko'rib qolaveradi shunaqa odamlar bor ayollarn ichida ham shunaqalari bor uni bir yaxshi ko'rgan yigiti yo'q kim chiroyli yigit bo'lsa yaxshi ko'rib qolaveradi hammasini ba'zi odamlar ana shunaqa unda mutlaq jamol unga oshiq bo'lib qolaveradi muayyan odamga emas deyapti ba'zi odamlar bor muqayyat jamolga oshiq bo'ladi muqayyad jamol degani ma'lum bir shaxsga ya'ni u ilingan odamga osilib ketavermaydi u kimdir endi uni visoliga yetishga umidi bo'ladi kimnirdir umidi bo'lmaydi lekin nima bo'lganda ham muayyan shaxsni yaxshi ko'radi odamlar ikkinchi turi ya'ni shunday odamlar borki faqat o'sha yetishishga umidi bo'lgan kishisini yaxshi ko'radi eng oqil yaxshi ko'ruvchilar ana shular yani, ilinganni ham yaxshi ko'rib ketavermaydi yoki muayyan odamni ham yetishga umidi bo'lmasa yaxshi ko'rmaydi befoyda nima qilaman yaxshi ko'rib deydi qachon <imitation> yaxshi ko'radi o'sha muayyan <imitation> odamiga <imitation> erishishga umidi bo'lsa yaxshi ko'radi deyapti mana bu turlarni o'rtasida endi tafovut bor ya'ni hamma har xil kimdir kuchliroq kimdir zaifroq har xil tabaqaga bo'linadi masalan yuqoridagi mutloq oshiqlar dediku ya'ni mutloq chiroyga oshiq bo'lib ketaveradiganlar chiroyli bo'lsa yaxshi ko'rib qolaveradi ularni qalbi har xil vodiyda izg'iydi ya'ni har kun yangi oshig'i borda uni har kun mashuqasi bor undan chiqib bunga bundan chiqib bunga sakrab sakrab yuraveradi har chiroyli suratda uni murodi bor ya'ni har qanday yani, bir chiroyli ayolni ko'rib qolsa demoqchi yaxshi ko'rib qolaveradi bir kun qarasang huzvoda bir kun qarasang uzaybda bir kun qarasang aqiqda bir kun qarasang xulaysoda yani nima demoqchi bu bu saudiyadagi vodiylarni nomi ya'ni har kuni har xil vodiyda de, demoqchida har kun yangi haligi o'ynashi bor mana bu ish juda judayam keng ishq bo'ladi ya'ni bu odamni haligi bag'riga minglagan ayollar sig'ib ketaveradida lekin g'ayri sobit bo'ladi ya'ni birontasi sobit turmaydi kasirqu bo'ladi hammasi ko'chib sakrab sakrab yuraveradi mustammunga mustammumga bir vodiyda izg'iydi so'ngra narigini oshiq bo'ladi deyapti va hokazo endi ikkinchi tur oshiq nima dedik muqayyat jamolga oshiqlar ya'ni masalan muayyan shaxsga degani u keyin o'sha masa sobit bo'ladi odatda shunaqa odamlar borku masalan o'sha o'n sakkiz yoshda yaxshi ko'rib qolgan qizini o'lguncha unutmay yuradi aslida odam ajrablanadida qanaqa qilib unutmaydi odam ota onasi esidan chiqib ketadiku odamni to'g'rimi ba'zi odam shunaqada esidan chiqmaydi yuraveradi yaxshi ko'rib shuni va unga muhabbati doim bo'ladi mana hindlar shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylayman men o'shunin uchun qarasangiz ularda haligi kinolarda doim mana shu narsa urg'u beriladi yetti yoshda yaxshi ko'rib qolgan qizini haligi yetmishga kirsa ham keyin kelib yaxshi ko'rib yotadi yana hech kimga keyin uisi ham turmushga chiqmagan bo'ladi busiham hech kimga uylanmagan bo'ladi o'sha uchun bu shunaqa odamlar bor endi mana o'zlari bir vafodorlik deydi keyin qanaqa vafodorlik baribir o'lsa ham bo'lsa bu ham o'lsa nima qilish kerak endi dunyoda o'lish kerakmi yaxshi ko'rmay buni muhabbati birinchilarni muhabbatidan quvvatli bo'ladi to'g'ri deyapti chunki bitta shaxsga jamlangan bo'ladi muhabbat ya'ni nargilar birinchi toifa mutlaq jamolga oshiqlar hammani yaxshi ko'ravergandan keyin uni muhabbati hammaga bo'linib bo'linib ketadida u maydalanib ammo ma'nolar bo'lsa deyapti hammani yaxshi ko'ra olmaydi, bittani yaxshi ko'radi o'lguncha yaxshi ko'radi ana shu uchun quvvatli bo'ladi unda o'sha bittaga muhabbati birinchisi bo'lsa taqsimlab ketgan bo'ladi hammaga u xuddiki haligi bolalarda ham aytamizku bir odamni bitta bolasi bo'lsa voy endi dunyosi uni u hech narsaga tegmas meni bolam meni bolam qilib paypaslab haligini haligi bir odamnend o'nta bolasi bo'lsa bittasi o'lib qolsa ham unaqa qayg'urmaydi e, o'lib qoldim deb ketaveradi chunki o'nta bolaga uni muhabbati taqsimlanib ketadi endi ayolga bo'lgan muhabbat ham xuddi shunaqa deyapti ba'zi odamlarda lekin agar o'sha eh, mahbubiga erishishga umidi yo'q bo'lsa zaif bo'ladi baribir uni ham muhabbati ya'ni bittaga muhabbat qo'ygan bilan haligi deyapti vafodor oshiqlar agar o'sha mana yetishishga umidi yo'q bo'lsa o'sha umidsizligi uni zaiflashtiradi o'sha muhabbatni baribir endi ikkinchi tushi bo'ldimi uchinchi oshiq dedikku biz u kim visoliga yetishihiga umidi bo'lgan odamni yaxshi ko'radiganlar ayol bo'lsa ayol erkak bo'lsa erkak ya'ni ya'ni visoliga yetishiga umidi bo'lsa yaxshi ko'radi o'zi bunday olib qarasa umid bormi deb yaxshi ko'radi ana shu eng oqil oshiq bo'ladi eng orif oshiq bo'ladi ana shuni muhabbati eng kuchli bo'ladi chunki <laughs> umid unga yordam beradi va kuchaytiradi uni muhabbatini ya'ni yetishaman yetshaman degan umid uni kuchaytiradi deyapti xullas endi bu ishq va oshiqlarni turlari bu gap bilan hech narsa o'zgarmaydi shunchaki bir foyda uchun aytib ketdilar endi ishq haqida kelgan ba'zi hadislar bor o'shalarga javob berib chiqadilar ya'ni ishqni go'yoki bir maqtab kelgan rivoyatlar aslida ishq aytdik biz mutlaq maqtalinmaydi ham mutlaq yomonlanmaydi ham endi shu uchun ba'zilar bitta hadislarni ololib ishq yaxshi deb yuradi o'sha hadislarga javob berib chiqadilar oldin mana bir hadis keltirishadi odamlar man ashiqo fa affa hadisi ya'ni kim oshiq bo'lib qolsada iffatini saqlasa keyin yashirsa keyin o'lib qolsa shahid ekan degan hadis nima ekan agar masalan bir yigit bir qizga oshiq bo'lib qolsada iffatini saqlasa ya'ni endi o'ynashmasa o'sha qiz bilan harom harj qilmasa yoki bitta qiz bir yigitga oshiq bo'lib qolsada iffatini saqlasa harom xarsh qilmasa o'sha yigit bilan va yashirsa ishqini unisi bunisiga bunisi bunisidan ya'ni odamlardan ham yashirishadi endi qalbida bor ishqi bor o'shanga ana shundan keyin o'lib qolsa shahid bo'ladi u degan bunda hozir oshiqlarga demak ishqi uni yomonlanmayapti faqat iffatingni saqlab yashir deymin deyapti ana shunda shahid bo'lasan erisha olmasang agar erishsang yaxshi erishasan erisha olmasang shahid bo'lasan deyaladi deyilyapti ya'ni bu hadisni ba'zilar hadis deb yuradi buni suvayd ibn said degan odam rivoyat qilgan butun islom hadis ulamolari unga inkor qilgan buni rivoyatini ibn adiy aytgan o'zining komil kitobida bu hadis suvaydga inkor qilingan hadislarning biri ya'ni to'g'ri emas u hadis emas narsani hadis deb rivoyat qilibyuborgand deyishgan xuddi shunday mana imom bayhaqiy va ibn tohir o'zining zaxira kitobida va tazkira kitobida va abul faroj ibnl jazi rahmalloh u kishi mavzuat kitobida rivoyat qilganlar bu gapni ya'ni kim oshiq bo'lsa sifatini saqlasa yashirsa o'lsa jannatga kiradi degan yoki shahid bo'ladi degan rivoyatni mavzu hadis bu degan ya'ni to'qima rivoyat bu xuddi shundek abu abdulloh hokim imom hokim asli hadisda yengil qarovchi kishi u ya'ni hadis ko'p hadislarni sahiyadigan zaiflarni ham shunga qaramay o'sha kishi ham hattoki men bu hadisdan ajablanaman degan ya'ni shuni hadis deb aytib yuradigan odamlardan deganda o'sha kishi ham zaif degan ekan o'zi hadisda yengil qarashiga qaramay aslida to'g'risi shuki bo'lgan joyi bu hadisni ibn abbosni kalomi bu roziyallohu anhu hadis emas ya'ni u kishini o'zini so'zi bu o'sha sahih bo'lsa hali o'zi u ham aslida ibn qoyim boshqa kitoblarda o'sha ibn abbosni sahihligi ham dargumon degan endi bu yerda hozir sahih bo'lgan taqdirda ham demoqchi ibn abbosni o'zini so'zi bu ya'ni unaqangi hadis emas suay degan roviy bo'lsa uni rasulullohni <laughs> so'zi deb borgan adashtirib ibn abbosni gapini mana muhammad ibn xolaf ibn marzubon aytgan ekan bizga abdu abubakrul azroq aytdi deydi de, suvaytdan deb keyin shunda men u kishini inkor qildim shu narsada ya'ni nimaga payg'ambarimizdan deoryapsiz siz deganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamni zikrini tushirdi shundan keyin o'sha hadis haqida undan so'ralsa uni payg'ambarimizdan deb aytmasdi xullas o'sha uh, suvaydni o'zi ham mana yoki uni shogirdlari ham undan keyin mana rasulullohni so'zi emasku bu deb inkor qilishsa keyin o'zlari ham ha rasulullohdan emasku to'g'ri deb rasulullohni de tushirib qoldirib aytadigan bo'lgan ekan xullas zaif degan ya'ni mavquf deydi buni mustalahli hadis ilmida rasulullohni so'zlari emas bu eng borgan joyi sahiy bo'lsa o'sha sahobiy ibn abbos so'zi bo'ladi bu o'zi nubuvat kalomiga o'xshamaydi ham qarasangiz aytamizku <cin stereotype> mana bir odam bir odam bilan yuraversa uni gapini u taniy boshlaydi odam masalan men siz bilan yuraversam nima sizni gapingiz nima sizni gapingiz emas bila olaman birdaniga e bu odam unaqa demaydi deyman chunki ko'p yurganman siz bilan xuddi shunga o'xshab muhaddislar rasululloh salallohu alayhi vasallamni hadislari bilan ko'p shug'ullangani uchun hadisni sanat palandiga qarab o'tirmay o'zi shundoq hadisni hididan biladi u hadis emas bu gap deydi rostdan unday qarasangiz masalan biz muhaddis bo'lmasak ham bunday qaraganingizdan o'zi bilinadi hadis emasligi u hididan ya'ni xuddi shunday xotibil bag'dodiy zuhriydan rivoyat qilganlar u muafa ibn zakariyodan u qutbat ibn fadldan ahmad ibn muhammad ibn masruh aytdi suvayt aytdi deyildi mana o'sha suvaytga borib boribyti suvayt aytadi ibn mishar aytdi menga hishom ibn urvadan u otasi urvat ibn zuberdan u oyisha roziyallohu anhudan u rasulullohdan deydi bu ham eng aniq xato hech <hîç> qanaqa hishom buni otasidan rivoyat qilmaganurva uruvâ, uni oysha onamizdan rivoyat qilmagan rasululloh ham aytmaganlar bunaqa hadisni ozgina hadis hidini hadis ilmini hidini bilgan odam buni biladi deyapti yo'q unaqa rivoyat hishomdan ham otasidan ham oysha onamizdan ham biz guvohlik bera olamiz oysha onamiz buni aytmagan deyapti rasululloh sallallohu alayhi vasallam qayerdan biladi desa biladi hadis ulamolari biladi hadis hididan biladi hech qachon unaqa hadis aytmagan va uni hech qachon urva ham hech qachon hadis deb aytmagan uni o'g'li urvani hishom ham hech qachon uni hadis deb aytmagan uni undan keyingilar yani. to'qib olgan ai o'sha oshiqlar o'zlari bir to'qib chiqqanda ammo ibn mojishun abdulaziz ibn abu hozimdan rivoyat qiladi deyishadi u ibn abu njhdan u mujohiddan ibn abbosdan ibn abbos ham rasulullohdan deyishadi bu ham yolg'on ibn yolg'onnga abnib, chunki hech qachon bunaqa hadisni aytmagan ibn majis va zubayr ibn bakkor ham <yyum> undan uni aytmagan bu ba'zi hadis to'quvchilarning to'qima tarkibidandir ya subhanalloh qanday qilib bunaqangi isnotlik hadis bunaqangi matnlik hadis u ehtimoli bo'ladi ya'ni qanaqa qilib bunaqangi isnot bunaqangi matnga ehtimoli bo'ladi ya'ni masalan ulamolar bir odamni hadislarini o'rganib chiqqandan keyin u odamda nima hadislar borligini ham bilishadida u odam o'zi hadis aytish uslubidan bunaqa hadis aytmaydi u odam deya chunki bir odamni yonida yuraverganingizdan keyin bu odam bunaqa narsani gapirishi mumkin emas deysizku masalan ana shunga o'xshab ulamolar ham biladi bunaqa isnot bunaqa matnga yaramaydi deyapti hadisnilafziga olloh hadis to'quvchilarni qabih qilsin holini ya'ni to'qigan ular demoqchilar mana abul faroj ibn jazi rahmaulloh o'sha zambul havo degan kitobi bor u kishini ya'ni o'sha havoi xohish ishqni mazammat qilish yomonlash degan kitob yozgan o'sha kitobida keltirganlar mana shu rivoyatni qoralab keltirganlar muhammad ibn jafar ibn sahl aytdi deydilar u yaqub yaqubi isodan abdurahmon bolalaridan biri emish u ibn abu najihdan mujohiddan marfu deb aytdi bu ochiq xato chunki muhammad ibn jafar xoroitiy degan odam bu odam hijriy uch yuz yigirma yettinchi yilda vafot etib ketgan o'zining shayxi yaqub ibn abu najihga yo'liqmagan ham shuning uchun ilal -il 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 kitobida yaqubdan deb rivoyat qilingan ya'ni ilal -il degani -il -il o'sha zaif rivoyatlar kitobida yoki kitobni nomi ekan bu qulub deyapti muhimi kitobni nomi ya'ni qalb illatlari degan kitobda shuni zaif deb rivoyat yani. qilingan xoroitiy odam o'zi rivoyatda zaifligi mashhur bu odamni abu faroj ibn javzi zikr qilganlar buni zaif rivoyatlari xoroi xullas islom hofizlari ya'ni muhaddislarning kalomi bu mezondir mana bu hadisni inkor qilishda biz oshiqni gapiga qarab olmaymiz hadisni muhaddislarni gapiga qarab olamiz muhaddislar bu hadisni inkor qilgan demoqchilar ularga qaytilinadi bu shanda ya'ni hadis sohasida zaif sahihligida havo xohishizga ergashib ketvelmaysiz muhaddislarga qaytasiz shu sohani mutaxassisi ular boshingiz og'risa masalan bosh do'xtirga borasizku to'g'rimi hech qachon oyoq do'ktiriga suyak do'xtiriga bormaysizku xuddi shunga o'xshab hadisda ham sahih zaifligini siz haligi oshiqlar alisher navoiy shunga o'xshagan odamlardan so'ramaysiz shoirlardan uni bor muhaddislardan so'raysiz muhaddislardan so'rasak hammasi aytyapti zaif deyapti buni hech kim sahih demagan birorta hadis ilmida unga qaralingan odamlar ya'ni mu'tabar odamlar uni hatto hasan ham demagan yoki hadisni sahiy deyishlikda murojaat qilinadigan zotlar muhaddislar uni birontasi hasan ham demagan hattoki odatda hadisga yengil qarab ko'p hadisni o'tkazib oravadigan ya'ni sahih dedigan ulamolar ham uni sahiy demagan ou mana hokimga o'xshagan o'shanga <us> ularda ham nafsi moyil bo'lmagan hokim aytdik ajablanaman bunaqa hadisdan men deganlar mana shulardan biri ibn tohir hadisda o'sha uh, tasavvuf hadislarni yengil qaraydigan kishi u kishi semiz hadis bormi ozg'in hadis bormi bo'g'ilib o'lgan hadis bormi urib o'ldirilgan hadis bormi hammasini rivoyat qilaveradigan hadis o'sha uh, muhaddis odam lekin shu ham o'shani inkor qilgan ekan uni botil deb hukm qo'ygan ekan o'sha hadisga endi yani, yuqoridagi gap muhaddis ulamolarda islohida fuqaolarda ko'p keladi ya'ni bir qalan qasang'i deydiyu o'zimizda ham o'sha ma'noda semiz bormi ozg'ini bormi rivoyat qilaveradi hadisni deb ma'lomat tarzida gapirishadi muhaddislar yoki bo'g'lib o'lgan hadis bormi urib o'ldirilgan hadis bormi hammasini rivoyat qilaveradi deb gapirishadi ya'ni qanaqa bo'lar ekan u o'lgan hadis deb o'ylashligi mumkinda de kimdir maqsad o'sha qalang qasang hadislarni de, degani to'g'ri ibn abbosga bunaqa gapni gapirgan bo'lish inkor qilinmaydi deyapti ya'ni <laughs> <laughs> <Leka, nasıl gülüyor> mayli yani, <laughs> ki ibn abbos aytgan bo'lishi mumkindir lekin rasulullohni so'zlari emas chunki ibn abbos bunga o'xshagan gaplarga ko'p ya'ni aytgan bo'lishligiga ehtimol bor ham deyapti mana abu muhammad ibn hazm u kishi zikr qilgan ekanlar ibn abbos roziyallohu anhudan ibn abbos roziyallohu anhudan so'ralgan ekan ishqdi deb o'lgan odamni hukmi nima bo'ladi deb yani masalan bir yigit bitta qizga oshiq bo'lib qoldi o'lib qoldi o'zini osib qo'ydi endi nima bo'ladi shu qizni endi biz jazoga tortamizmi sen deb o'zini osib qo'ydi şey o'sha yigit aksi bo'ldi masalan bir qiz o'zini osib qo'ydi bir yigitni sevdi sevdi hech kim unga bermagandan keyin o'zini osib qo'ydi shunda biz o'sha yigitni jazoga torta olamizmi seni deb osdi o'zini ana shuqiz deb ir shu shuso'ralganda u kishi aytgan ekanlar ha havoy xohishdi deb o'libdida diya ham yo'q qasos ham yo'q degan ekanlar ya'ni ish qildi deb o'libdida diya ham yo'q qasos ham yo'q deganlar demak qarang baribir qisman yengil qarayaptimi ibn abbos roziyallohu anhu ana shunig uchun aytyaptiki in qoyum mumkin deyapti ya'ni ibn abbosdan kelgan bo'lishi yuqorida aytilgan hadis ya'ni kim oshiq bo'lsada sabr qilsa iffat saqlasada yashirsada keyin o'lib qolsa shahid bo'ladi degan rivoyat ibn abbos so'zi bo'lishi mumkin borsa asli u ham sahih emas deyapti chunki ibn abbos mana unaqangi qattiq qaramagan ya'ni ishqdi deb o'lib qolsa birov unga diya ham yo'q qasos ham yo'q degan mashuqiga endi aytishingiz mumkin siz ibn abbos yengil qaragan deyapsizlar ho'p nima o'zi rostdan nima qilinadi shunaqa vaziyatda agar bu ikkalasi gaplashib uni boshini aylantirib yurgan bo'lsa uni albatta jazoga tortilinadi to'g'ri diya berilmasa ham masalan olib kelib uni baribir o'zing uh, yig'ishtirib ol deb tarbiyaga olinadi uni sen deb o'lyapti odamlarni bolalari sen boshini aylantirib yursan uni nima qilding uni deb uni tergov qilinadi uriladi so'kiladi kerak bo'lsa ta'zir beriladi lekin umuman unga aloqasi yo'q bo'lsa bu gaplashmagan u bilan u paytda rostdan hech narsa qilolmaysiz nima qila olasiz uni o'lib qolgan bo'lsa o'zini o'ldirib qo'ygan bo'lsa ya'ni xuddi shunga o'xshash mana ibn abbos toliga arafat tog'ida turganlarida bir yigit olib kelingan ekan jo'jadek bo'lib qolgan haligi ovqat yemay ichmay aytdikku osh odam odatda yemay ichmay qo'yadi jo'jadek bo'lib qolgan shunda nima bo'lgan bu odamga deganlar nima bu ahvol odam aytishgan ekanki ha ishqda ishq ya'ni sevib qolgan ana shu uchun uxlamaydi yemaydi yani ichmaydi cho'pdek bo'lib yuribdi shunda arafat tog'ida turgan joyda abbos ouh kun bo'yi ishqdan panoh so'rab o'tirgan ekanlar arafat tog'ida ishq deb de, endi aytmoqchiki to'g'ri panoh tilaganlar lekin hozir qarang shu yigitga inkor qilmayaptiku to'g'rimi ehtimol qilgandirlar ham lekin rivoyat qilinmadi shundan aytmoqchiki q ibn abbos bunaqa sohada ishq masalasida yengil qaragan bo'lishlari mumkin shuning uchun o'sha hadis haqiqatdan ibn abbos o'zi gap bo'lishligi ham mumkin lekin hadis emas bu rasulullohni yani so'zi emas ana shu kishi aytyapti o'sha ibn abbosni o'zi mana shu hadisda ham kim mana oshiq bo'lib qolsada iffatni saqlasada yashasa o'lib qolsa shahiddir degan hadisni aytgan bo'lishi mumkin deyapti yana buni tushuntirmoqchi bo'lsak rasulullohni so'zi emasligini rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahih hadisda shahidlar kimligini sanab chiqqanlar to'g'rimi sahobalardan so'raganlar kimni shahid deysizlar sahobalar ha olloh yo'lida o'lgan odam shahid desalar rasululloh sallallohu alayhi vasallam unda shahidlar ummatimda juda judayam kam ekanda deganlar faqat olloh yo'lida o'zigina shahid bo'lsa sahobalar kimyana shahid unda rasululloh deganda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar olloh yo'lida o'lgan jihodda o'lgan odam shahid to'g'ri mabtun shahid deganlar mabtun degani qorin dardi bilan o'lgan odam masalan ko'rchak bo'lib o'lgan odam yoki shunga o'xshagan oshqozonda bir yara bilan o'lsa ichak oshqozon kasalliklari shu ichki kasalliklar bilan o'lgan odam shahid bo'ladi hozirgi kunda masalan yurak xurush qilib o'lganda ham inshaalloh shahid desa bo'ladi bu odamni ham yonib o'lgan odam shahid deganlar yana nufaso shahid deganlar nufaso ya'ni tug'ayotganda o'lgan ayol tug'aman deb o'lib qolgan ayol masalan bolasi uni o'ldirgan deyiladi ya'ni bolasi sabab o'ldida cho'kib o'lgan odam shahid deyilngan yoki mana vobodo o'lgan odam shahid zotil jam kasal bilan o'lgan odam shahid deyilgan jam bir kasallik borku ya'ni bel og'rig'iga o'xshagan kasallik va o'sha vabodo o'lgan o'shalar shahid deyilngan xullas aytmoqchilarki shularni ichida lekin oshiqni sanamadilarku rasululloh sollallohu alayhi vasallam ishq bilan o'lgan odam shahid demadilarku mana bu ham dalilki u rivoyat yo'q rasululloh usul salo alayhi vasallamdan bu ishqdi deb o'lgan odamga borgan joyi u gap ibn abbosdan kelgan asar bo'lishligi mumkin deyapti ya'ni ishqdi deb o'lgan odam shahid degan gap hadisni borgan joyi ibn abbosdan kelgan asar bo'ladi shunga qaramay o'sha ibn abbosdan kelgan bo'lsa hami aslida ibn abbosdan kelganligi ham sahih emas buni ibn qoyimni o'zi zodil maot kitobida aytganlar o'sha ibn abbosdin sahiyligiga ham o'zi qarash kerak degan ho'p, hop mayli deylike d ibn abbosdan sahiy bo'lgan taqdirda ham kishi ishqdi deb o'lsa shu hadis <laughs> ostiga kirolmaydi toki ishqida olloh uchun sabr qilmagan bo'lsa endi qachon kiradi o'sha hadisni ostiga kim oshiq bo'lib o'lib ketaversa shahid bo'lavermaydi ishqdi yani deb olloh uchun keyin sabr qilsa ishqqa mubtalo bo'lib va keyin <laughs> alloh uchun iffatini saqlasa o'sha sevishgani bilan gaplashgisi keladi ko'rgisi keladi unga qaragisi keladi o'ylagisi keladi uni quchoqlagisi keladi ushlagisi keladi va hokazo ana shularni qilmaydi olloh uchun yashiradi ki, keyin chaminda qilmaydi o'zini ham o'sha qizni ham ana shu yana uni ustiga o'sha mashuqqiga qudrati bor ya'ni qilaman desa qila oladi shunday bo'lishiga qaramay qilmaydi allohni muhabbatini ustun ko'radi ollohdan qo'rqadi allohni roziligini ustun ko'radi ana shunaqa odamni siz yuqoridagi o'sha ibn abbos aytgan rivoyat ostiga kiradi desangiz bo'ladi rostdan endi bu chunki nafaqat u zaif rivoyatni ostiga balki mana ollohni so'zini ostiga kiradi alloh taolo oyatda aytib qo'yibdi naza surasini qirqinchi qirq birinchi oyatlarida kim robbisining maqomidan qo'rqsada nafsini havoyi xohishidan qaytarsa jannat unga boshlanaddegan shunga o'xshash yana bir oyat mana rohman surasinig qirq oltinchi oyatida maqoma robbihi jannatan robbisining maqomidan qo'rqqan kishiga ikkita jannat bor degan mana umar man umrabuz shunday qildilarku haligi chur qissasida egasi bersa ham olib qolavering amirul mo'miin desa ham yo'q men unda mana bu oyatlarga kirmaymanku ammo man xofa maqoma robbihi degan oyatga kirmay qolaman men deb yaxshi ko'rsa ham o'sha chuvrisini umr bo'yi yaxshi ko'rib yurgan bo'lsa ham olloh uchun ko'zini yumib kechib yubordi o'sha chuvrisidan olib ketaverdi dedi bunaqa odam kiradi deyapti o'sha hadisda abbosdan keltirgan rivoyatda ham va ham ostiga ammo hao nafsiga ergashib yurgan oshiqlar kirmaydi uni ostiga o'lsa ham o'zini o'ldirib qo'ysa ham alloh azuvjallaldan robbil ashl odidan so'raymiz bizni allohni muhabbatini havoyi xohishimizdan ustun ko'radigan kishilardan qilib qo'ysin va bu bilan allohga yaqinlashish va uni roziligini topishni işte, istaydigan kishilardan yani qilib qo'ysin ana shu bilan mana kitob yakunlandi alhamdulillahi robbil alamin mana ko'rib turganimizdek ishq bilan yakunladilar sevgi muhabbat degan narsa bilan kitob o'zi chunki savoldan boshlangandi yigit kishi savol bergan bir odam bir dardga muntalo bo'ladi yani bir gunohga yuraveray desa oxiratini ham dunyosini ham harob qilyapti endi yani yurmay desa nima qilish kerak bir fatvo beringlar deb bir yigit savol bergandi i uni savoli nimaligini aytmadilar lekin kitobni mana mavzusidan yuqoridan nazar solsangiz kitobni yakunlanish mavzusiga yeah, oxirgi yeah. qismlariga yigit yeah, yeah. bechorani savoli o'sha bo'lgan bir qizni sevib qolgan o'sha bilan uchrashgisi keladi gaplashgisi keladi nima qilish kerak ana shu uchun mana sevgi masalasiga ko'p urg'u berdilar va undan avval juda bir yaxshi muqaddimalar qildilar gunohni zararlari haqida ogohlantirdilar keyin gunohlarni martabasiga kirdilar shirk degan masalaga kirdik allohga muhabbatda shirk qilib qo'yishing mumkin oshiq bo'lib bittaga degan gapga kirildi keyin Allohga bo'lgan ishq yoki muhabbat deylik mayli Allohga bo'lgan muhabbat hamma boshqa ishqlardan ustun bo'lishligi kerakligi mu'minda va uni o'rnini bosa olish kerakligi mu'minda. Allohning kalomi boshqa mahbublarni kalomidan insonga suyukli bo'lishi uni o'rnini bosa olish kerakligi haqida gapirilib keyin yana ishqni turlari oshiqlarni turlari haqida keyin oxiri mana ishq haqida kelgan shubhalarga javob berib o'sha haqidagi ba'zi rivoyatlarda javobini berib shu bilan kitobni yakunladilar mana shu yerda to'xtaymiz subhanh bhamdik